Qaniydi deyapti. Yana 10 yildan keyin 1 million dollar pulim bo'lsa qaniydi deb o'tiraveradi. Masalani boshida bir so'z bo'lib, nihoyasida bir so'z bo'lsa, ana u ikkala so'z bir-biriga to'g'ri kelmay qoldi-yu demanglar. Rizqni avval, oxir, nihoyat tushunchasi Alloh biladi. Rizqni masalasini birodarlar, biz qanchalik tushuntirmaylik, bizni unga ilmimiz yetmaydi. Meni mol mulkimni Alloh himoya qilib beradi. Men himoyachini eng kattasiga nimaga desa, mana men zakotni berib qo'ydim-da deydigan odamlar bor. Hech qanday harakat qilmasdan Alloh meni rizqim berib qo'yadi deb o'tiradigan odamlar bor. Bular ham adashgan odamlar. Aka, unday qilmaysizlar debdi. Bo'lmaydi unday qilsangiz. Endi bug'doy o'sib chiqadi desa, ammo urug'ni sepmasa, qanday qilib bug'doy o'sib chiqadi deydi. Uylanmagan odamda qanday farzand bo'ladi? Bo'lsa valad zino bo'ladi. Uylanish kerak-ku. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruhu va na'udhu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu va man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وحبيبه فصلوات الله وسلامه عليه على من أرسله الله رحمة للعالمين. Alloh subhanahu va taolo robbil alaminga beadad maqtovlar, hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salovat salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Bugungi jamoatimizga aytilmoqchi bo'layotgan masala va ayniqsa erkak kishilarni juda ham ko'p o'ylantiradi. Kunduzlari harakatga soladi, kechalari o'y fikriga soladi. Rizqni masalasi. Qanday qilsam boyib ketaman? Qanday qilsam rizqim keng bo'lib ketadi? Qanday qilsam haloldan bo'ladi? Yoki mana unday qilsam bo'laveradimi? Mana unday qilsam bo'lmaydimi degan savolni hammalarimiz ko'p beramiz. Chiroyli kiyingan odamni ko'rsak havas qilamiz. Uylari, hamma sharoitlari bor odamni ko'rsak havas qilamiz. Mashinalari katta odamlarni ko'rsak havas qilamiz. Pullari ko'p odamlarni ko'rsak yoki eshitsak, yana bitta ikkita uchastkasi bor va yana oshiqcha narsalari bor, yoki Rossiyaga borib ishlab kelibdi, yoki shu yerdagi ishlar yaxshi bo'lib ketibdi. Biz mana bu narsalarni ko'radigan bo'lsak, juda ham havas qilamiz. Qaniydi bizda ham bo'lsa deymiz. Qur'oni Karimda Oli Imron surasida Alloh subhanahu va taolo: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل والمسومة والأنعام والحرث." Insonlarni ko'ziga, erkak kishilarni ko'ziga ayollar ziynatlab qo'yildi, farzandlar yaxshi ko'rsatildi. Minaz-zahabi wal-fiddati wal-khayl. Oltin tillani yaxshi ko'rasizlar, kumushlarni yaxshi ko'rasizlar, otlarni yaxshi ko'rasizlar. Mana erkak kishilar. Wal an'ami wal hars degani chorvachilikni va dehqonchilikdan bo'ladigan yaxshiliklarni, barakatlarni sizlar xohlaysizlar deyapti Alloh taolo. Va tuhibbunal mala hubban jamma. Mol mulkni juda ham qattiq yaxshi ko'rasizlar deyapti. Insonni Alloh taolo yaratgan vaqtida jasad bilan ruh qilib yaratdi. Jasadda qon oqadi, go'sht suyak bo'ladi. Ruhni qandayligini qiyomatgacha hech kim bilmaydi. Va yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri robbi. Ey Muhammad alayhissalom, sizdan ruh haqida kelib so'rashadi. Ruhni nima ekanligini Allohdan o'zga hech kim bilmaydi deb ayting dedi. Jasadimizga qanday kasallik, qanday dori, nima kerak, hammasini oshchasiman bildik. Ammo ruhni masalasini 1% ham bilolmadik. Chunki Alloh taolo ana u narsani nima qildi? Yashirib berkitib qo'ydi. Lekin insonlarni bu dunyoda yashaganlardan keyin kiyim kiyadigan, taomni yeydigan va boshqalarga havas qilib qaraydigan bir tabiat qilib qo'ydi. Birodarlar, endi Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda: "Famshu fi manakibiha va kulu min rizqihi." Alloh taoloni sizlarga yashashlik uchun tayyorlab qo'ygan bu yerida yuringlar va Alloh taoloning rizqlarini yenglar va talab qilinglar dedi. Juma surasidagi oyat karimani oxirida fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, namoz nihoyasiga yetganidan so'ng yer yuziga taralinglar va Alloh taoloning fazli karamini qidiringlar, sizlarga yozib qo'yilgan rizqlarni qidiringlar degan oyati karima. Bu masalani ichida men bir so'z aytib qo'yishim kerak. Rizqni masalasini, birodarlar, biz qanchalik tushuntirmaylik, bizni unga ilmimiz yetmaydi. Dunyodagi eng ilmli inson soatlab xutba qilsa, rizqni qandayligini tushuntirib bo'lmaydi. Va dunyoda hammamiz rizq haqida bir umr masalani eshitsak ham, buni nihoyasini tushunmaymiz, birodarlar. Nimaga? Va Alloh subhanahu va taolo o'zini huzurida yashirib qo'ydi. Xohlagan bandasiga xohlagan yo'li bilan xohlaganday rizq beradi. La yusalu amma yafal va hum yusalun. Alloh taolo nima qilayotganligidan hech qachon so'ralmaydi. Bandalari qilayotgan ishlarni har biridan so'raladi deb Alloh taolo oyat karimada tushuntiryapti. Mana uni shu joyini eslab turinglar. Chunki masalani boshida bir so'z bo'lib, nihoyasida bir so'z bo'lsa, ana u ikkala so'z bir-biriga to'g'ri kelmay qoldi-yu demanglar. Rizqni avval, oxir, nihoyat tushunchasi Alloh biladi. Masalan, ba'zi bir odamlarda tushuncha bor. Qachonki sen zakotlaringni beradigan bo'lsang, seni mulkingni Alloh himoya qilib beradi deydi. Hech unday emas. Zakotni, mol mulkimizni qolganini Alloh himoya qilishlik uchun biz страховой kompaniyaga pul to'layapmizmi? Страховой kompaniyaga pul to'laganday to'laydigan, zakot beradigan odamlar bor ekan. Nima emishki, mana bir 100 ming dollarlik meni mato tovarim bor, 2,5 ming dollarini men zakot qilib qo'ysam, qolganini Alloh qo'riqlab beradi deb. Alloh taolo qo'riqlab bermaydi. Va Alloh taolo qo'riqlab berish uchun zakot beringlar degani yo'q. Mol mulkinglar nisobga yetsa, zakot beringlar dedi. Va zakot bersanglar, men qo'riqlab beraman deb oyat ham tushirmadi. Zakot bersanglar, men himoya qilib beraman deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham aytmadilar. Demak, ba'zi bir odamlarning tushunchasi noto'g'ri bo'lib buzilib qolmasinki, kimdir zakot berayotgan bo'lsa, bo'ldi, endi mana meni mol mulkimni Alloh himoya qilib beradi, men himoyachini eng kattasiga, nimaga desa, mana men zakotni berib qo'ydimda deydigan odamlar bor. Unday emas, birodarlar. Va aqimus sola va atuz zaka. Namozni barpo qilinglar, zakotni ado qilinglar deyapti Alloh taolo. Va sizlarni mol mulkingni himoya qilib beraman demadi biror joyda. Namozga da'vat qilsak, biz aytamiz. Ba'zilar namoz o'qisang, ishlaring yuradi deydi. Balkim namoz o'qigan kunidan boshlab ishi orqaga ketadi. Balkim namoz o'qigan kuni bir hodisaga uchrashi mumkin. Namozni bizni himoyamiz bo'lishlik uchun, pulimiz ko'payib ketishlik uchun, boyib ketishlik uchun o'qiyotgan bo'lsak, biz Allohga emas, boyishlik uchun degan boylikka ibodat qilgan bo'lamiz, birodarlar. Tushunchalarimizni to'g'rilab olaylik. O'y fikrlarimizni joyimizga solaylik. Har bir mo'min musulmon inson balog'atga yetganidan so'ng aqllik bo'lsa, balog'atga yetgan bo'lsa, namoz va ro'za, mol mulki bo'ladigan bo'lsa, zakot, imkoniyati yetib, yo'li tinch, salomatligi joyida bo'lsa, haj qilishlikni Alloh taolo farz qildi. Bunga biror narsani bog'lab qo'ygani yo'q. Sen namoz o'qisang, so'ngra puling ko'payadi. Zakot bersang, qolgan pullaring himoyada bo'ladi degan so'z yo'q. Undan tashqari, biz nima sababdan doimo, birodarlar, nimaga endi biz boyib ketishlikni orqasidan tushib olamiz? Shu yo'lni oxirgi остановка sini kim ko'rsatib beradi? Va bu yo'lni nihoyasidagi конечный остановка si nima? Buni oxiri nima? Buni so'nggi joyi nima? 10 yil burun 5 ming, 10 ming dollar pulim bor degan odamlar bugun 100 ming dollar pulim bo'lsa, qaniydi deyapti. Yana 10 yildan keyin 1 million dollar pulim bo'lsa, qaniydi deb o'tiraveradi. Faqat oldiga qarab ketaveradi. Buni nihoyasi nima? Buni so'nggi nima, birodarlar? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytyaptilar, buni so'nggi yo'q. Buni nihoyasi yo'q. Law kana libni adama vadin min zahabin, odam bolasini bir vodiy tillasi bo'lganda, la qola yoki la tamanna, yana orzu qilardiki, yana bir vodiy tillam bo'lib qolsa qani deb orzu qilib o'tiraveradi deyapti. Nihoyasi yo'q buni, birodarlar. Shuning uchun rizqni talab qilayotgan vaqtimizda mukkamizdan ketmaymiz. Ana u qaytarilgan, kam uxlaydigan, o'y fikrlarniyu, kuch quvvatlarniyu, imkoniyatlarini, tanishlarini, hamma narsasini, umrini, borini, yo'g'ini, sog'lik salomatlik vaqtlarini hammasini to'plab, faqatgina boyishga sarflayverayotgan odamlar bor. Bular adashgan odamlar. Yoki uylarida o'tirib olib, hech qanday harakat qilmasdan, "Olloh meni rizqim berib qo'yadi" deb o'tiradigan odamlar bor. Bular ham adashgan odamlar. Mo'min musulmonchilik va ahli sunna val jamoa e'tiqodi doim o'rtada bo'ladi. Rizqimizni topa olaylik ekan deb mukkamizdan ketib o'lmaymiz. Olloh rizq beradi ekan deb uyda yotib qolmaymiz. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilar: inson Alloh taolo yaratayotgan vaqtida, bosqichlarida, onasini qornida agar farzand tushib qolmasdan 4 oy bo'lganda, 40, 80, 120 kun deyiladi, 30dan hisoblasangiz 4 oy bo'ladi. Alloh taolo bu yaralmay turib buni ajalini, buni amalini va buni rizqini yozib qo'ydi dedilar. Fattaqulloha va ajmilu fit talab. Ey insonlar, Alloh taolodan qo'rqinglar va rizq talab qilayotgan vaqtida go'zal yo'llarni tutinglar dedilar. Mana bu yerda ozgina pul bor ekan, sal haromroq joyi bor ekan desa, eplab yo'lini topamiz deb ketavermanglar deyapti. Oshqozonga kirib qolsa, chiroyli kiyim kiyilib qolsa, yaxshi uy qurilib, kattaroq mashina olinib qolsa, mayli, haloldan bo'lsa agar, haloldan bo'lsa agar. Ammo haromdan bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo saqlasin, o'zi va farzandi va oilasi hammalari bebaraka bo'lib, dunyodan xotirjamlikni yo'qotgan holda o'lib qoladilar va shunday o'tib ketadi, bebaraka odam bo'lib o'tib ketadi dunyodan. Umar roziyallohu anhu kunlarni birida masjidda namoz tugagandan so'ng odamlarni o'tirganlarini ko'rdilarda, "Ana ular nimaga o'tiribdi masjidda?" deb savol berdilar. Aytildiki, "Bular tavakkalchilar" deyildi. Firqa toifa ko'paygandan keyin shu tavakkalchilar ham chiqib qoladiganda. Umar roziyallohu anhu shularni huzuriga borib aytdilarki, Sizlar nima xizmat bilan bu yerda o'tiribsizlar?" deganda aytdiki, "Biz Allohga tavakkal qilib o'tiribmiz, rizqimizni Alloh taolo beradi" deganda, "Tur, masjiddan chiqinglar" degan ekan Umar roziyallohu anhu. "Masjiddan chiqinglar, namoz nihoyasiga yetdimi va masjidda qilinadigan xizmat yo'qmi, masjiddan chiqinglarda tavakkalchi bo'linglar, tavakkalchi bo'lmanglar" degan ekan. Arab tilida shuni farqi bor. Tavakkul degani birovga suyanib olgan degani, tavakkal degani sababni olib harakat qilgan degani. Yer olmagan odam birovni yeriga borib, shu yerdan bir narsa o'sib qoladi desa yoki yer olgan odam mana shu yerimizdan endi bug'doy o'sib chiqadi desa, ammo urug'ni sepmasa, qanday qilib bug'doy o'sib chiqadi deydi dinimizda. Uylanmagan odamda qanday farzand bo'ladi? Bo'lsa, valad zino bo'ladi. Uylanish keraku, nikoh bo'lishi kerak, so'ngra Alloh taolodan so'rash kerak. Demak, biz aytdikki, rizqni talab qilayotganda, birodarlar, famshu fi manakibiha va kulu min rizqihi, Alloh taolo ko'rsatgan yo'llarda yuring va Alloh taolo bergan rizqini yeng deb. Bu tajovuz qilmaslik. Ammo ba'zi bir odamlar bor, boyliklari bor, pullari bor, hamma narsasi bor, faqatgina mana shu narsani ko'paytirish bilan ovora, ko'paytirish bilan ovora. "Ehson qilmaysizmi?" desa, "Ha, qilamiz, xudo xohlasa, inshaalloh, yanagi safar." Ehson qilmaydi. Umuman ehson qilmaydigan odamlar boru, umrini hammasini pul to'plashga bag'ishlab yuborgan. Bir odamni voqeasi esimga tushib ketyapti. Kecha men aytib berganday bo'ldim bir joyda. Arobiy, badaviy, cho'lda yashaydigan odam shaharlik bilan ko'rishib, suhbatlashib qolganligi haqida. Birodarlar, rizq degani bu aql idrok degani emas. Birov hisob kitobni zo'r bilyapti, buni pullari ko'p degani emas. Qancha buxgalter tilamchi bo'lib yuribdi hayotda. Matematika, fizikani yaxshi bilganlarni uyini eshigi yo'q, devorini darvozasi yo'q, qarzi bor. Hisob kitobni yaxshi biladi. Rizqni masalasini biz bilmaymiz. Rizqni Olloh biladi. Balkim bir bola tug'iladi arab diyorida yoki bizda, otasi bu bola voyaga yetishdan avval yoki роддом daligida yo birga kirganda o'lib qoladi. Haligi bolani bo'ynida million dollar pul paydo bo'ladi merosdan qolgandan so'ng. Bu ishlamadi-yu hali. Ishlamasa ham Olloh berdi, otasi o'tdi, yaqini o'tib ketdi, otasi boy odam edi, merosxo'r bo'lib qoldi, osmondan pul keldi. Va fis samai rizqukum. Sizlarning rizqinglar osmonda, deyapti Alloh taolo. Balki bir odam 60 yil ishlaydi, 70 yil harakat qiladi, ammo rizqi to'liq bo'lmaydi. Alloh taologa shukr qilgan eng boy inson bo'lib hisoblanadi. Badaviy inson, ana u cho'lda yuradiganda badaviy deydi. Hadoriy degani shaharlik inson. O'sha badaviy odam bir nimaga keladi? Madinaga, shaharga keladida, cho'ldagi ba'zi bir narsalarini shahardagi odamlarga sotib, bozordan boshqa narsalarni o'rniga, evaziga sotib olib qaytib ketishlik uchun. Cho'lda nima bo'ladi desa, cho'lni narsalari bo'ladi. Qattig'i bo'ladimi, qaymog'i bo'ladimi, tuyadan va qo'ylar, echkilardan chiqadigan haloli tayyib bo'lgan narsalarni olib keladi. Ularni shahardagi odamlarga bozorga sotadida, o'rniga shaharda topiladigan guruchmidi va yana shaharda kerak bo'lgan narsalarni ba'zilarini oladi. Bu tuyasini tarixda bizni mashinalarimizda bagaj bo'lib qoldi. Tarixda tuyalarda xurjun bo'lgan, ana o'sha tuyani ikki tarafida turib turadigan katta ikkita qop, ammo bir biriga bog'langan bo'lgan. Qishloqdan kelganda boshi yaxshi ishlamaydiganda, birodarlar, hamma olgan narsalarini tuyani bitta tarafiga solib qo'yibdi. Guruchini ham, falonchini ham, pistonchini ham, hamma yig'ishtirib kelgan narsalarini tuyani bir tarafiga solib qo'yibdi. Bir shaharlik qarab turgan ekan bunga. Aqllik, idroklik, farosatlik, zakovatlik, ilmlik o'zini nimasida. Aka, unday qilmaysizlar, debdi. Bo'lmaydi unday qilsangiz. Qanday qilamiz, degan ekan. Hozir, debdi, tuyani bu tarafiga hamma narsani solib qo'ydingiz, ikkinchi tarafiga nimaga bo'sh qolib ketyapti desa, qarab tur, debdi, ikkinchi tarafini to'ldirib qo'yaman hozir, debdi. O'sha joyda turgan qumlardan ko'p olib turib, tuyani ikkinchi tarafiga solib qo'yibdi xurjuniga. Shaharlik aytibdi: aka, o'ltirdingizu, debdi, bu nima qilganingiz, bu nima bo'ldi bu yoqda, debdi. Shu yarmiga bug'doy, guruch, hamma narsani soldingiz, bu yog'ida qum solib oldingiz, cho'lda qum yo'qmi, debdi. Cho'lda qum yo'qmi, degan ekan. Cho'lda qum bor, sen, debdi, hozir narsalaringni solding, ikkinchi tarafga qumlarni ham solding, endi sen tuyani ustiga ham minasan, bir yo'li tuyani o'ltirib qo'yasan ekanda sen, desa, qanday qilayin, degan ekan. Sen, debdi, qumlarni mana bu tarafga chiqarasan. Qani, chiqaring o'zingiz, debdi. Bitta tarafdagi qumlarni chiqaribdi. Endi narigi tarafdagi yarim narsani bu tarafga olib qo'y, ana shunda yaxshi ketadi, debdi. Mana shunaqa qilsangiz, tuyangiz bunday ketaveradida. Tushunyapsizmi, debdi, anavi toshkentchasiga. Равновес, понимаете, debdi. Вот здесь 20 килограмм, а здесь 20 килограмм deb, siz ustidan minasiz, degan ekan. Mashaalloh, debdi haligi odam, qishloqlik. Qarang, meni ahlim yetmabdi, mashaalloh, shunga ahlim yetmabdi, meni ahlim yetmaydi. Qumni qaytarib joyiga solib qo'y, debdi. Nimaga, degan ekan. Ey, sen shaharlikmisan, debdi. Men shaharlikman, debdi. Bitta savolim bor senga, qancha boyliging bor seni, debdi. Sen o'zingni qancha boyliging bor, debdi hali qishloqqa. Shaharlikka aytibdi. Вы не обижайтесь, если здесь городские люди сидят, то men bir voqeani aytib beryapman, kitobdagini ajratganim yo'q, voqeani aytib beryapman xolos. Seni, debdi, qancha puling bor, ey, debdi. Qishloqlik shaharlik, qancha puling bor seni, debdi, degan ekan. To'g'risini aytaymi, deb, to'g'risini ayt, debdi. Man ba'zan ovqatim bo'ladi, ba'zan bo'lmaydi. Ba'zan qornim och, ba'zan qornim to'q. Ja uncha pulim ham yo'q degan ekan. E, sen aqlliksan u deb, boshing ishlaydi, sen aqlliksan. Menga o'rgatyapsan u sen. Qanday qilishni o'rgatyapsan sen? E, buni hamma biladi. Yo, sen aqlliksan o'zing, boshing ishlaydi-yu. Desa, endi meniki shunaqa degan ekan. Ey, sen eshitib tur debdi. Men qishlog'imga qaytib borganimdan keyin tuyalarimni sanayotib adashib ketaman ko'pligidan debdi. Qo'ylarimni sanayman deb adashib ketaman de. Qo'y, meni boshim ishlamaydi, yurishaversin. Bular o'zi ko'payaversin, Xudoyim o'zing barakangni berib qo'y deb yuraveraman debdi. Qumni solib qo'y joyiga debdi. Sen qumni joyiga solib qo'y debdi. Men ishimga aralashma. Sen juda aqlli bo'lsang, rizqingni ko'paytirib ol debdi. Duo qilar ekan-da u qishloqlik. Ey Xudoyim, meni boshim ishlamaydi, o'zing rizq beraver deydi ekan. Meni boshim ishlamayapti, sen o'zing rizqingni menga beraver Xudoyim deydi ekan. Meni jinniligimga Xudoyim rizq beryapti, sen aqlli bo'lsang rizqingni topib ol degan ekan, birodarlar. Aql, farosat rizqni hal qilmaydi. Men juda so'zga ustaman, harakatlarim ko'proq, tanishlarim bor. Ana undayman, mana undayman degan odam o'ylamasin, o'sha sababdan rizq kelyapti deb o'ylamasin. Rizqni Olloh beryapti. Salomatchilik rizq. Avvalgisi iymon, e'tiqod, din, diyonat, tinchlik, omonlik, xotirjamlik, badandagi salomatlik va buni sanab tugatib bo'lmaydigan narsani hammasi rizq deyiladi. Bizda usta yaxshiroq ish qilsa, men shuni крутой ustaman deb olyapti. Ertaga beli og'rib qolsa, крутой doktor deb yuribdi keyin. Salomatchilik rizq emasmi? Rossiyaga borsam, men o'rischani yaxshi gapiraman deb, ana o'rischa bilmaydiganlar ham pul topib kelyapti. Iymon, e'tiqod, birodarlar, shunday bo'lsinki, Alloh subhanahu va taolo huvar razzaqu zul quvvatil matin, rizqni beradigan Alloh taoloni o'zi, bandalarga rizq beradigan Allohni o'zi. Allohdan so'rang, bandasidan so'ramang. Boshing ishlamasa ham beraveradi. Kalla ja ishlab ketish shart emas. Alloh rizq beraman desa, o'zi beraveradi. Subhana robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi robbil alamin.